Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Sizlar bilan men Kozimjon G'ofurov. Bugungi darsimizda Photoshop dasturi yordamida orqa foni shaffof bo'lgan rasmlarni yasashni o'rganib chiqamiz. Mana shu narsani bugun Photoshopda yasashni o'rgatib qo'yaman. Qanday boshladik? Photoshopga o'tamiz.
Okey. Endi o'tamiz o'sha papkaga. Mana 20. Ochaman bu narsani. Buni orqa foni shaffof. Hosillarga oq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin mana oldiga keladigan bo'lsam, e'tibor bering-da. Belgilagan paytimda mana chekkasida nimadirlar ko'rinadi. Bunda ham xuddi shunaqa. Oq turgan narsaga belgilagandagi ko'k svetlar uryapti. Ya'ni orqasi shaffof. Sizlar bilan men Kozimjon G'ofurov bo'ldi. Ko'rishgungacha xayr.